Hurmatli iste'molchi, hali ham eski gaz yondirgichini yangisiga almashtirmadingizmi? Darhol eski gaz yondirgichingiz o'rniga energiya tejamkor gaz yondirgichini o'rnating. Gazni iqtisod qilish bilan birga mablag'ingizni ham tejaysiz. Keling, bir gaz jihozi misolida hisob-kitobga o'tamiz. Xonadondagi bir pallali gaz yondirgichining soatlik gaz sarfi 0,95 metr kub bo'lsa, qish kunlari ob-havo harorati 7 gradusga tushganda o'rtacha 0,75 metr kub gaz sarfi kuzatiladi. Bu esa o'z navbatida kunlik 18 metr kub, oylik 540 metr kubni tashkil etadi. To'lov nisbati esa quyidagicha: 500 metr kub gaz uchun 1000 so'mdan 500 ming so'm, 40 metr kub gaz uchun esa 1800 so'mdan 72 ming so'm to'lov qilinadi. Zamonaviy avtomatik gaz yondirgichining soatlik gaz sarfi 0,6 metr kub bo'lsa, kunlik ko'rsatkich 14,4 metr kubni, oylik 432 metr kubni tashkil etadi. To'lov nisbati esa quyidagicha. Demak, bitta gaz jihozi uchun gazning iqtisod hajmi oylik 108 metr kub bo'lsa, mablag'ning iqtisod hajmi esa 140 ming so'mni tashkil etadi. Agar xonadoningizda ikkita gaz jihozingiz bo'lsa, 280 ming so'm, uchta bo'lsa 420 ming so'm pulingiz tejaladi. Hurmatli iste'molchilar, shoshiling. Energiya tejamkor gaz yondirgichini o'rnatib, tabiiy gazni va mablag'ingizni tejang.